Jahonda sodir bo'layotgan eng muhim va dolzarb xabarlarni kuzatib borish bilan birga har haftada 1 million so'm g'olibi bo'lishni istaysizmi? Xabardor.uz sayti sizga ana shunday imkoniyatni taqdim etadi. Buning uchun Xabardor.uzning ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarini faol kuzatib borishning o'zi kifoya. Tanlovda qatnashish uchun quyidagi havola orqali maxsus botga o'tib, ID raqam oling va tanlov ishtirokchisiga aylaning. G'olib obunachilar orasidan tasodifiy usulda random org generator orqali tanlab olinadi. Imkoniyatni qo'ldan boy bermang.